Ayni sinovli kunlarda davlatimiz o'zining xalqparvarligini to'la namoyon etayotganligini har bir fuqarolarimiz dildan his qilib turibdi. Bu borada Ellikqal'a tumanida ham tizimli ishlar tashkil qilinmoqda. Zero odamlarga mehr-oqibat ko'rsatish, bir og'iz shirin so'z bilan bo'lsa-da dalda bo'lish, ularni xushyorlikka chaqirish bugun har qachongidan ham muhimdir. Mamlakatimizda xalqimizning og'irini yengil qilish, ularning ko'nglini ko'tarish, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga yordam qo'lini cho'zuvchi saxovatpesha insonlar bugungi ayni sinovli kunlarda birlashib, jipslashgan holda ma'naviy va moddiy ehtiyoji bor oilalarga yordam qo'lini cho'zib, og'irini yengil qilmoqdaliklari barchani birdek quvontiradi albatta. Kuni kecha Ellikqal'a tumani Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilaga mahalladoshi Azamat Atakeldiyev tomonidan televizor topshirildi. Ushbu oila bekasining yolg'iz o'zi 5 nafar farzandini voyaga yetkazmoqda. Endi ular ham mamlakatimizda e'lon qilingan karantin davrida barcha telekanallarimizda efirga uzatilayotgan onlayn darslarni kuzatib, uylarda o'qishlarini davom ettiradilar. Bunday e'tibor va g'amxo'rlikdan xonadon bekasi va farzandlari qanchalik minnatdorligini ularning ko'zlaridagi quvonchidan va saxovatpesha insonlarga bildirgan rahmat lardan ham anglasa bo'ladi. Rahmat bo'lsa bizning Navoiy mahallamdan Zeyshab Abdulxon aka shundir. Shimsamni tavsiyat qilaman. Alloh taoladan qaytsin. Umidlarimiz. Yaxshi deb ko'rsangiz hammamiz ham. Shimsamni tavsiyat. Sog' bo'ling. Raisimizga rahmat. Bu kabi xayrli ishlar esa xalqimizning kelajakka bo'lgan umidini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Bolalarning onlayn darslarini doimo kuzatib borishlari lozimligi tegishli tashkilot vakillari tomonidan alohida aytib o'tildi va bilimlarini yanada oshirib, vatanimizga foydasi tegadigan farzandlar bo'lib voyaga yetishlariga ishonch bildirdilar. Maktab programma onlayn maktabni qoldirmasdan ko'radi. O'zi mana fuqaramiz Azamat Atakeldiyev Xamirlik qildi, mana sizga televizor shu voyaga yetmagan bilan 5 nafar farzandingiz bor, shuning uchovi o'quvchi. Mana 1-sinf, 2-sinf, ikkinchisini. Lekin shularni kontrol qilasiz. Shu mahallamizda boquvchini yo'qotgan, o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj 5 nafar voyaga yetmagan farzandlari bor. Umumiy oilasida 9 jon bo'lib yashaydigan xonadonga xamirlik qilib, mana maktab o'quvchisi 3ta o'quvchisi bor. 1-chi, 2-chi, 10-sinf farzandlari bor. Bular shukrgacha onlayn maktab dasturini ko'ra olmasdan uyida televizor yo'q, qiynalib o'tirgandi. Bugun shu Azamat ota keldi, mana fuqaramiz homiyligida televizor olib kelib o'rnatib keldik. Mana bugundan mana shu 3 nafar voyaga yetmagan o'quvchilar onlayn maktabni o'sha Oynajahon televizion orqali o'zining darslarini tayyorlab boradilar. Hozir karantin vaqtiga qaramasdan biz faqat ko'chadamiz. Siz biz uchun uyda qolishingizni iltimos qilamiz. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, xalq dardi va tashvishi bilan yashab, yordamga muhtoj oilalarga ko'mak berib, ularning duolarini olish insoniylikning eng oliy mezonidir. Zero savob ishni har kim har kuni qilmoq lozim.